Assalomu alaykum. Ismim Zuhra, Toshkent shahridanman. Men bitki o'g'lim natijasi o'g'limga ichirish bo'yicha keluvdim mana shu mahsulotlarni, lekin hozir o'zimni natijam bilan bo'lishmoqchiman sizlar bilan. O'zimda kuchli anaqa nima deydi? Immunitet pasayib ketgandan ko'p uxlardim, juda ham ko'p uxlardim, haddan tashqari ko'p uxlardim. Ertalab ham kechqurun ham abetda ham menga farqi yo'q edi. Shu urgan turganimda ham shu uyqu bosib uxlab qolardim, lekin mana shu mahsulotni ichganimda davleniya ham bor edi, davleniya ham chiqib turardi. Mana shu mahsulotni ichayotganimdan beri mana hozir davleniya ham yo'q bo'ldi, uyqularim joyiga keldi. I yana bitta narsa aytmoqchiman, oyog'imda kuchli shamollash bor edi, shu esimdan chiqib qolibdi. Oyog'im og'rimagandan уже esimdan ham chiqib qolibdi. Shu oyog'im ham hozir og'rish to'xtadi. Juda ham yaxshi yuribman. I keyin yana mana jiyanimda yaxshi natija bo'ldi. U toksikozi edi, 2 oylik homilasi bor edi. Hozir toksikozi juda ham mana o'zini tutolmaydigan darajada yotib qoluvdi, ozib ketuvdi. Hatto daryo suv ham icha olmayotuvdi. O'sha ansira olib borganimdan keyin daryo o'rnidan ham qaddini ham ko'tara olmadi. Men sirasi borib ichirdim. Ketganimdan keyin уже men o'sha yerda bir bo'lgan bo'lsam 2 soatcha bo'ldim, uyog'iga uyib ketdim. Juda ham hozir yaxshi natijasi. Sirasi o'rnidan turdi. Ertasiga, eninisiga har kuniga mana yaxshi bo'lib, уже juda ham yaxshi hozir. Onamda yaxshi natija bo'ldi. Ularning ham davleniyalari yaxshi. Oyoqlari ko'ksartroz edi, ular ham yaxshilar, sog'lom, oyoqlari umuman og'rimayapti. Juda ham xursandlar. Bu mahsulotdan juda ham xursandman. Mani taklif qilgan insonga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat.